Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. Azizlar, yaxshimisizlar? Allohning nurlari va barakalari yog'ilsin inshaalloh barchangizni xonadoningizga. Kirib kelayotgan yangi yil bayrami muborak bo'lsin inshaalloh. Germaniyadamiz. Mana shunaqangi tabiat qo'ynida. Mana shunaqangi shaldiragan soyni tagida yotibmiz. Yuklarni tushiramiz deb. Mana yangi yil. Nemislarda oppoq qor. Qor bo'lganda yengil qor yog'adi bu joylarda mana shunaqa. Ko'ryapsizlarmi? Yengil qor. Mana shu ovozni juda ham yaxshi ko'raman, azizlar. Mana. Bu eng go'zal ovozlar men uchun. Tog'larning tepalariga uylarni solib olishgan nemislar. Yashashyapti. Ertalabki soat 7 bo'ldi. Mana shunaqa joyga kelib yuk tushirish jarayonidamiz inshaalloh. Hech kim yo'q, sokin, tinch. Mana shunaqangi manzara. Joninglar sog', umrlar uzun bo'lsin. Barakat. Ertalabdan manzarani ko'rsatib qo'yay dedim. Endi mana shu joyga olib kelganmiz. Tushirib olsak, Xudo xohlasa inshaalloh keyin yana ham ko'raveramiz. Qayerga ish beradi yoki shunaqa azizlar. YouTube'dagi kanalimni qidirishib so'rashib qolishdi muxlislarimiz. Abdurahmon To'rabekov lotinchada yoziladi. Ana shunaqa deb yozsalar Abdurahmon To'rabekov deb kanalimizga ulanasizlar inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh azizlar.